Assalomu alaykum Greenline'ning hurmatli obunachilari. Ko'rib turgan uchastkalarimizda yangi hayot rayoni Beruniy mahallada joylashgan. Bunaqa uchastkalarimizdan 4 ta yonma-yon joylashgan. Umumiy maydoni Karim sotuvida. Qurilishda ko'rishingizlar mumkin tunikapon naturalli mramorla ishlatilgan. Sifat bu uyda birinchi o'rinda bo'lgan. Sifatli darvoza eshiklar qo'yilgan. Kirganda chap qo'limizda mana общий санузел. Zelenaya zonaga joy. Xudo xohlasa zelenaya zonasini ham o'zimizga qilib beramiz. I uyimizda podkladovka bitta podval qoldirilgan. Bu yerdan podvalga tushib ketiladi. Mana navesga joy qoldirilgan. Mana sizlarga uyimizning ichki tomoni. Eshikdan kirganda chap tomonimizda kuxna. Ko'rishingiz mumkin, akkuratni chiroyli bo'lgan. Keyingi xonamizda zal. Ko'rishingiz mumkin, natijno patologla ishlatilgan. Yaxshi sifatli romlar qo'yilgan. Mana kirganda koridorimizda ham polnostyu natijno patologli. Mana bu yerda как mini kabinet или детский xili ham bo'ladi. Keyingi xonamizda родительский спальня. Ichida o'zini sanuzeli bilan. Keyingi xonalarimizni ko'rishingiz mumkin. Uyda polnostyu tepli pol o'tgan, mana har bir xonani o'zini regulyorovka qiladigan joyi. Mana bu yerda yana bitta детский xona. Bu yerda mana yana bitta родительский. Mini hovliga, orqa hovliga joy qoldirilgan. Quyosh tushishi, havo aylanishiga mo'ljallar. Mana общий санузел. Uyimizda polnostyu pishgan g'ishtdan bo'lgan, yangi najojniy mahallada joylashgan. Sinos haqida umuman o'ylamasangiz ham bo'ladi. Haqiqatan sifatli chiqqan remont. Uyimizning narxini 80 ming dollar davomizda kelishadigan joyi bor. Pastda nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, xayr.